amerika ovozi xolis tezkor va ishonchli axborot manbai amerikada bugun ayrim politsiyachilarning kamera taqib yurganini ko'rasiz bu ularga nisbatan ishonch pasayib ketganidan dalolat beradi ayrim huquqshunoslar fikricha esa politsiyachilarning bunday apparatlar bilan yurishi shaxsiy erkinliklarga zid holatdir janubiy karolinada politsiya qurolsiz odamni o'ldirganini yoki Baltimorda politsiya zo'ravonligiga qarshi namoyishlarni telefon kamerasiga tushirib internetda muhokama qilishmoqda bugun politsiya faoliyati har qachongidan nazorat ostida may oyida obama ma'muriyati undan ziyod politsiya boshqarmasiga 20 million dollarlik grant va'da qildi bu pulga tan kameralari sotib olinadi ba'zida vaziyat shu qadar tez o'zgaradiki deydi u politsiyachi kamerani yoqishga ulgurmasligi mumkin unda kamera doim ishlab tursin deydiganlar ham bor biroq ovqat yeyish hojatxonaga borishdek shaxsiy narsalar bor bunday vaziyatlarda nima qilamiz huquqshunoslar fuqarolarning shaxsiy daxlsizligi ham buzilishi mumkin deydi. deydipolitsiyachilar deydiu jinsiy tajovuz yoki uyda zo'ravonlik yuz bergan paytda kamerani osib birovning uyiga kirsa ularning ahvoli nima bo'ladi ular kam daromadli oila bo'lsa kamera ularning shaxsini oshkor etsa ota onalik huquqidan mahrum etilishi mumkinmi yoki davlatdan olayotgan yordami to'xtab qolishi mumkinmi sud paytida videodan dalil sifatida foydalanish masalaning yana bir tomoni <imitation> masalan biror murakkab vaziyat bilan yuzlashgandan so'ng boshqarmaga borib bu haqida hisobot tayyorlasangiz hisobotingizning mazmuni tushirilgan video tasvirlarga to'g'ri kelmasa bu adliya tizimini boshdan oyoq o'zgartirib yuborishi mumkin chunki men sudga bergan dalillar va ko'rsatmalar videoda bo'lmasa xavfli vaziyat bu deydi u muhokamada qatnashgan mutaxassislar yangi texnologiyadan foydalanishda huquq tartibot organlari va matbuot xatoga yo'l qo'ymasligi to'g'ri ishlashi zarur deydi aks holda bu jamoatchilikning g'azabi va ishonchsizligiga olib keladi shohruh hamro vashington amerika ovozi xolis tezkor va ishonchli axborot manbai